Hammaga salom. Demak, o'rtoqlik uchrashuvlari siklini davom ettiramiz. Paxtakor markaziy stadionida hozir ajoyib o'yin guvohiga aylanmoqdasiz. Londonning Chelsea klubi Paxtakor stadioniga tashrif buyurgan, tarkiblarni ko'rib turibsiz, asosiy tarkib. Endi Paxtakorda sal eskiroq tarkiblar. Chunki PES21 da yangi tarkiblar hali o'rnatilmagan. Obnovleniya qilishmaydi Osiyo jamoalari uchun. Paxtakor stadioni esa bu yerda patch sifatida o'rnatilgan va Londonning Chelsea klubi o'rtoqlik uchrashuv uchun tashrif buyurgan. Mana Paxtakor stadionini ko'rib turibsiz, o'xshagan. O'sha tan olish kerak, o'xshagan. Lekin endi 100% lik natija emas u, lekin o'xshagan. Demak, Sergeyevlar hali Paxtakorda betta harakat qilmoqda, Masharipov jamoalarni o'zgartirgan bo'lsa ham, bu yerda o'zgarmagan ko'p narsa. Offside Sergeyevda. Shuning uchun bular asosiy tarkibda maydonga tushadi. Yaxshi. Demak, Cheranda to'p. Sabr Qo'chayev. Aspiliqueta egallab oldi. Demak, to'p Paxtakorda Sabr Qo'chayev, Sayfiyev, Amrobekov. Oldirildi Kovačić. Pulishic. Krimets yaxshi harakat qildi. Zarba. Jorginho. Mason Mount. Cesar Azpilicueta. Va to'p oldirildi. Demak, hozir hujum uyushtirish navbati Paxtakorda. Va Paxtakor hozir maydon markazida. Cheran, Hamdamov, Masharipov va zarba berildi va ajoyib zarba. Mana buni zarba desa bo'ladi. To'p Paxtakor egallab turibdi. To'liq ustunlik Paxtakorda. O'yin qoidasi buzildi. Jorginyoda to'p. Kovačić. Va demak, maydon markazida Paxtakor. Yaxshi. Va, joy pas. Gol, albatta gol bu yerda. Demak, Sergeyev gol urdi. Igor Sergeyev. Adashmasam Qozog'iston jamoasiga o'tib ketdi. Lekin Paxtakor tarkibida bu yerdagi sostavida bor. Paxtakor stadioni albatta PES21 da yo'q. Umuman qilinmagan nomi bor xolos, lekin PES21 ga patch o'rnatsa bo'ladi. O'zbekiston terma jamoasi ham yo'q edi, patch o'rnatdim. Endi O'zbekiston terma jamoasining asosiy tarkibi bor. Bunyodkor stadion topolmadim, tan olaman, yo'q ekan. Bunyodkor milliy stadion yo'q ekan. Shuning uchun O'zbekiston terma jamoa o'yinlarini ham Paxtakor stadionda o'tkazamiz. O'yin qoidasi buzildi. Tez. Demak, hozir qaytish kerak himoyaga. Va hozir ko'rib turganingizdek xavfli hujumlar uyushtirilmoqda. Lekin Aspilicueta to'p bilan birinchi taymga yakun yasalib olinmoqda. Demak, o'yin qoidasi buzildimi yana? Yo'q. Hozircha hammasi joyida. Paxtakor himoyalanmoqda. Ben Chilwell. Kovačić. To'p oldirildi. To'p Paxtakorda. Yaxshi. Gol. Demak, hozir kombinatsiyani ko'rishingiz mumkin.
Ajoyib kombinatsiya va Masharipov Yecheran akan gol urdi. Hisob 2-0. Birinchi taymning so'nggi daqiqasi va o'yin ham yakunlandi birinchi taymda. Hozir ikkinchi taymga maydonga tushamiz va o'yinni davom ettiramiz. Demak, ikkinchi taym uchun mayli tarkibimizni ham o'zgartiramiz bir oz. Demak, Yaxshiboyevni tushiramiz. Yaxshiboyevni tushirdik. Demak, qanotga o'tdi. Markaziy hujumga esa Masharipov o'tdi. Bo'ldi. Yetadi hozircha. Demak, o'yin davom etmoqda. Demak, hozir Paxtakor to'p bilan Alijonov Hamdamov Cheran Sergeyev. Yo'q. Mason Mount Ben Chilwell. O'yin qoidasi buzilmadi. Thiago Silva, Mason Mount. To'pni inglizlar egallab olishdi. Va Hamrobekovdan ajoyib o'yin. N'Golo Kante hozir. Mana endi hujum uyushtiramiz. Hujum uyushtirish navbati bizda. Lekin korpus bilan o'yinda albatta inglizlarga yeta olmaymiz. Bismillah ham baquvvat. Pulishic. Va hozir yaxshi o'ynadi Angliya jamoasi. Aristokratlar Chempionlar Ligasining amaldagi g'oliblari. Endi kuzda PES22 yaqinda chiqadi va biz PES22 ga ham o'rnatishga harakat qilamiz. Demak, hujumni boshladik. Hozir yaxshi Sayfiyev. Noto'g'ri pas oshirishlari bo'ldi hozir. Yaxshi. Nima bir-biriga noto'g'ri oshirayotdi bular, charchab qolishganmi? Umuman pas oshirishda xatoliklar ketma-ket va mana bu yaxshi pas bo'ldi va gol! Mana bu pas ideal bo'ldi, lekin hozir Sergeyev to'pni oldirdi, lekin hamdan yetib keldi shekilli. Ha, Doston hamdan hisobni 3-0 ga yetkizdi. 3-0. Bu hazil akam hisob emas. Demak, 70-80 daqiqa o'tib bormoqda o'yinni. Va zarba! Ofsayd. Qarang, inglizda gol urdi va ofsaydda. Bu albatta o'zimizni o'yinchimiz, sevimli Timo Werner. Yaxshi hujum. Hujum yaxshi, lekin zarbachi, zarba yetishmadi. 86 daqiqa. Demak, Pulishic to'p bilan va hozir aqshlik futbolchi gol urishiga bir baxtga qoldi. Demak, to'p bilan o'zbekistonlik o'yinchilar va to'p oldirildi. Yopish. Vo Werner, Werner. Unga ochko berish kerak ekan o'zi. Agar Werner vaziyatlardan foydalanganda hozir 3-3 bo'lardi hisob. 3-3. Va o'yin yakunlandi. 3-0.
Paxtagor g'alabasi. Demak, shuning bilan videomizga yakun yasaymiz. Xayr, salomat bo'ling.